Men bir narsa aytib beraman sizlarga hozir. Kecha bo'lgan voqea, kecha. Men juda qattiq ta'sirlandim. 3-4 kun oldin bir kishi telefon qilib, qo'ng'iroq qilib, bir joyga borib shu bir kasal bor, shunga bir dam solib qo'ysangiz deb iltimos qildi. U menga qo'ng'iroq qilayotgan odam vodiydan Toshkentga qatnaydigan odam ekan. Tasodifan ko'rishib qolgan bir oila bilan. U oilani 12 yoshli qiz boshqarar ekan oilani. Ishonasizmi shunga? 12 yoshli qiz qandoq qiz bo'ladi? U maktabda o'qimas ekan. Oilani boshqaryapti. Qandoq qilib? Hozir aytaman, u juda ham dahshatli holat. Yo'lda borguncha menga gapirib tushuntirib, vaziyatni tushuntirib ketdi. Bu juda ham kambag'al oila, men kirmayman, o'zingiz kirasiz. Er xotin gaplashmas ekan, soqov ekan. Er ham soqov, xotin ham soqov. Bir o'g'li bor ekan, 20 yoshdan oshgan o'g'li avtohalokatda bir 2 yilmi, 3 yil oldin vafot qilib o'lib ketgan ekan. Undan keyin qolgan qizi o'sha 11 yo 12 yoshli qiz ekan. Ota ham soqov, ona ham soqov. Endi soqov bo'lgandan keyin eshitmaydi ham. Dahshatmi? Haqiqatan dahshat. 11 yoshli qiz gapirar ekan. Endi otani ko'zi 1,5 metrdan u yog'ini ko'rmaydigan qolibdi. Ochki ham ko'rsangiz lupaga o'xshaydi. 1,5 metrdan u yog'ini ko'rmayapti. Bu undan ham yomon, ha? Tasavvuringizga keltirib turing shunaqa odamni hozir. Men gapiryapman, siz ko'zingiz oldida keltirib turing. Undan ham yomoni ona ham xuddi shunaqa, gung, quloq eshitmaydi. U ham yetmaganda ona ko'r bo'lib qolgan umuman, hech narsa ko'rmay qolgan. Ro'parangizda shunaqa odam tursa, qanday gaplashasiz shu odam bilan? Qani? U o'ziga bir savol bering, hozir hamma o'ziga savol bersin-da. Men dahshatli deganim, men ko'zim bilan ko'rib turgan holatni men tasavvur qilib tasvirlab bera olmayapman. Lekin ona eshitmaydi ham, gapirmaydi ham, u ham yetmaganday ko'zi ham ko'r bo'lib qolgan. Er o'zi 1,5 qadamdan u yon ko'rmayapti o'zi. O'shanda lupa bilan ham. Ona bu ahvolda. Kichkina qiz gaplashar ekan. Borib onasini qo'lini barmoqlarini ushlab mundoq mundoq qilib gapiryapti. O'zim ko'rib turibman shuni. Onasini qo'lini mundoq mundoq qilib gapiryapti. Shu kichkina qiz oilani boshqaryapti. Qandoq qilib desa, men kirib o'tirib olganman. Manzara juda odam yashaydigan holat emas uy. Shunaqa holat ekanki, har kuni chiqib qiz ikkita non olar ekan. Ikkita nonga bir marta olmas ekan, ikki marta chiqib kelar ekan. Bir marta chiqib bitta olib kelar ekanda, keyin yana chiqib yana bitta olib kelar ekan. Ularni topadigan shu pensiyasi bir narsasi o'shanga yetar ekan hozir. Faqat nonga. Unga ro'zg'or qilib bersangiz kim ovqat qiladi uni uyda? Ha o'sha bola ham issiq ovqat yegisi kelsa kerak, o'sha ota ham ona ham yegisi kelsa kerak. Shunaqa manzara. Juma kuni non tekin ekan, ikkidan to'rtta olib kelar ekan unda. O'shani yetkazar ekan har kuni ro'za shu ekan yeydigan narsasi. Nimaga shu bittada olib chiqa qolmaysan shuni ikkitani deb so'rab meni kichkina qizdan. Endi men u gaplashim kelyapti bilanda. U o'rtada men nima gapirsam, otasini onasini qo'liga bundoq bundoq qiladi, otasini qo'liga bundoq qiladi. Otasi ham shunday qilib qo'yadi. Keyin menga tarjima qilib beradi. Kichkina qiz ba'zi gaplar o'zi kichkina. Lekin aql, odob degan narsa shu tashvish boshga tushaverganda ancha yetilib qolgan. Bu salafani kerak bizga deyapti qiz. Salafan kerak ekan. Non solib beradiyu salafan. O'sha kerak ekan bunga. O'sha narsa uchun ikki marta chiqaman, bitta olmayman deydi. Ha nima qilasan uni deb so'radi. Nima deb o'ylaysiz? Nima qiladi o'sha salafan? Hojatxonaga bumagini o'rniga ishlatar ekan. O'shanga ham pul yo'q ekan hattoki. Men hozir zo'rg'a gapiryapman, ichida to'lib. Uyga kirsa hid bo'lib ketgan, endi uni yashab turgani bilinmay qolgan. O'sha salafanini bumagi o'rnida ishlatish uchun bitta chiqsa bitta solib berar ekan, ikkita nonni. Ikki marta chiqsa ikki marta solib berar ekan, ikkita salafan kelar ekan uyga. Juma kuni ikki marta chiqarkan, ikkitadan to'rtta non berar ekan, tekin bo'lgani uchun ikkita ikkita olar ekan. Shuni otasi bir narsa deydi endi qiziga, soqolchalab qo'lini bundoq qilib gapirdi. U qiz endi mendan so'rayapti. Shu juma kuni non tekin, hammaga tekin u non, asli hammaga bo'lgan. Lekin boshqa kuni ikkitadan oladigan nonni juma kuni to'rtta olamiz. Shu gunohkor emasmizmi deb dadam so'rayaptilar hozir dedi. Men tasavvur qilib bera, gapirib bera olmayman xullas. U shu joyni atrof qarasangiz, ovqat ichadigan choyli narsa yo'q. Termiz bo'lardi-yu, sovet davrida qolgan termiz, qop-qog'oz temirlik. O'shaqa termizni qop-qog'oz turibdi, o'shanda choy ichar ekan. Chunki piyalar, kosalar tushib ketaverib, sinaverib, ana qiz bir kun qo'lini yuvib, yig'ishtiramadi xullas, o'shaqa qiyshayib ketgan u ham. Shu bitta katta anaqa bor ekan, shunda ichar ekan. Qarang, siz bilan biz yashab turgan zamonda kimlar bilan zamondosh bo'lib yashayapmiz hozir? Men cho'ntagimda ozgina pul buzib yerga ketaman hozir deb turib, Cho'ntagimda unaqa katta pul ham yo'q ekan, doim ham unaqa katta pul bilan yurmaysiz ko'chada ham. Borini bersang, olmayapti ota. U mendan pul so'ramayapti. Berganingizni ham olmayapti u. Olmayapti berganingizni ham. Yo'q deydi. Mana qiz gapirib yuradi yana. Otasi bilan gaplashadi-da, orada bir gapirib yuradi. Aytadiki, Umar aytgan ekanki, pul beruvchi qo'l yaxshi, pul oluvchi qo'l yaxshi emas deb aytgan. Deyapti. Tushida ko'rganman uni, nima bo'lgan? Xullas ota shu gapni gapirganini qizi menga tarjima qilib beryapti. Demak, pul bersangiz, sadaqa bersangiz, ehson bersangiz olgisi kelmayapti. O'zi ahvol mana ahvol, lekin olgisi kelmayapti. Men o'yladimki, men bironta atrofimda bir imkoni yaxshiroq odamga bir aytib turib, bir yaxshi ayolni shuniga qo'yib beramiz. Uyga qilib oylik berib tursa, yaxshi qarasa, parvarish qilsa degan ma'noda shu o'ylab reja qilib turdim. Keyin men aytdim shu gapni, qizga aytib, ayt otangga shunaqa desam, yo'q ko'nmayaptilar dedi. Hech kimga aytmagan ekan ham, shunaqa ekan, mana shunday yashar ekanmiz, bo'ldi ekan deb turib. Endi fe'li injiq bo'lib qolgan, fe'li tor bo'lib qolgan. Shukr qilishimiz kerak demoqchiman. Shu kichkina qiz ota bilan onani boshqaryapti. Ota-ona kar, soqov, ona umuman ko'rmaydi ham. Men kecha ko'rib keldim. Bir yana kelasizmi deb qoldi. Dam solishga yana kelasizmi deb. Ha, kelaman dedim-u. Lekin yuragim dov bera olmadi shu yoqqa borishga yana qaytib. Kecha bir marta borib keldim, kechki payt. Biz o'tirib olib, ba'zida noshukrlik qilib qolamiz. Haj qimmat ketib ekan. Haj boyga o'zi aslida. Baraka topkur. Nosh ketib qolibdi, shakar buncha ekan, u buncha ekan. Ey! Hojatxonaga bumagasi yo'q odamlar o'tiribdi, men ko'rib, men hozir aytdi-ku. Salafanni ishlatib o'tiribdi, bumaga sotib olishga pul yo'q. Bizga Allohni bermaganidan bergani ko'p bo'lgan. Biz shukr qilishimiz kerak bunga hozir. Agar shukr qilmasak, eng kamida biz ko'r bo'lib qolsak, u ham kam bizga agar. Agar shukr qilmasak, eng ablahlik qilgan bo'lamiz biz. Eng bir yumshoqlik gapirganda ablah bo'lamiz biz. Alloh panoh bersin. Shunaqa insonlar ham bor ekan atrofimizda. Bekorga aytmas ekan yosh o'g'illarimiz. Birni ko'rib shukr qil, mingni ko'rib fikr qil degan gaplar bekor emas ekan. Bu dunyo o'zi o'tkinchi. O'zi qancha umrimiz qoldi? Nima deb o'ylaymiz? Qancha umr ko'ramiz yana? Yana qancha umr ko'rishimiz? Yana 5 yil yashaymizmi? 10 yil yashashimiz mumkin nari borsa. Asli bir soatga ham kafolat yo'q o'zi. Juda Alloh taolo bonus qilib berganmiz, 60 yil yashayman deganimiz ham hozir yoshimiz nechaga chiqdi? Mana janozalar bo'lib turibdi. 10 ta janozadan 8 tasi yoki 7 tasi 60 bilan 70 orasida o'sha yoshi. Ko'rayotgan bo'lsak, eshitayotgan bo'lsak. Qarindosh urug'larimizda, oilamizda, mahallamizda, masjidlarda janozalarga qatnashyapmiz. Yoshini eshiting, 60 bilan 70 orasini gapiradi. Bitta ikkitasi yo ko'proq yo kamroq. Biz 8 tasi, 10 tadan 8 tasi shunaqa yoshda. Ha, biz yoshimiz nechaga chiqdi hozir? Arzidimi qolgan umrimiz shunaqa bir narsadan noshukrlik qilib, besabrlik qilib, kimlardir ko'ziga cho'p tiqib, kimlardir yomonlab, undoqsan, bundoqsan deyishga arzidimi? Hech arzimaydi. Hech ham arzimaydi. Farzand bo'lib turib otamizni, onamizni xizmatini qila olmayotgan bo'lsak, demak biz yaxshi farzand emas ekanmiz. Alloh panoh bersin. Hammamiz ham yaxshi niyatda bola chaqa boqyapmiz. Farzandlarimiz hayotligimizda belimizga quvvat bo'lib, ko'zimizga nur, qalbimizga quvonch bo'lib, qo'limizdan xizmatlarimizni, duolarimizni olib yurishni farzandlarimizga, hammalarimizga farzandlarimizga Alloh nasib etsin. Biz ham ota sifatida farzandlarimizni baxtini, kamolini ko'rib, duogo'ylari bo'lib, umr guzaronlik qilish baxtini hammamizga Alloh nasib etsin.